Я Усманов Кирилл Маратович. Мен Усманов Кирилман. 2009 yılda Краснодарда туылганман. Onam o'lganlar. Ular bilan 6-sinfgacha yashaganman. Hozir onam ham, dadam ham yo'q. Men o'zim yashash uchun kurashni boshladim. Yuk tashuvchi, avtomashinalar yuvuvchi, kafelarda ofitsiant va idish yuvuvchi bo'lib ishladim. Pasport olish vaqtim kelganda borib hujjatlarni topshirganman va menga pasport stol xodimlari 4-5 kun kutishim kerakligini aytishdi. Oradan 4 kun o'tib menga qo'ng'iroq qilib, pasportni stolga chaqirishdi. Borganimdan keyin meni reabilitatsiya markaziga olib ketishdi va 1 yil davomida shu markazda yashaganman. Men O'zbekiston fuqarosi bo'lganligim uchun Rossiya fuqaroligini ola olmadim. Keyin meni O'zbekistonga olib ketishdi va Toshkentda reabilitatsiya markaziga olib kelishdim. Shu yerda men do'stlar topdim. Hamma narsa yoqdi menga. Menga nisbatan munosabatlar yaxshi. Xursandman O'zbekistonga kelganimdan. Hech kimsiz qolib yashashga juda qiynalgandim. Bu yer meni uyim bo'lib qoldi. Insonga nisbatan mehr va e'tiborni ko'ryapman. Farzand oila quvonchi bo'lgan ne'mat, ammo taqdir taqozosi bilan ularning ayrimlari ota-ona mehridan benasib qoladi. Yaqinlarisiz, yolg'iz o'zi xorijda qolgan Kirill O'zbekistonga qaytarildi. Ko'zlari mungli bo'lib kelgan bu kabi yoshlarning bugun mitti yuraklari ulkan orzularga to'la. Yurtimizda bu kabi bolalarning qalbi o'ksimasligi uchun va bundan tashqari voyaga yetmagan yoshlar orasida huquqbuzarliklar sodir etilishini oldini olish maqsadida Ichki ishlar vazirligi huzurida voyaga yetmaganlar bilan ishni tashkil etish bo'limi o'z xizmat faoliyatini olib bormoqda. Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti axborot xizmati tomonidan uzatilayotgan navbatdagi bugungi qahramon ko'rsatuvining qahramoni huquqbuzarliklar profilaktikasi xizmati voyaga yetmaganlar bilan ishlashini tashkil etish bo'limi boshlig'i Umid Nurakbayevning xonadoniga yetib keldik. Nurakbayev Umid Tursunbayevich 1987 yilda Toshkent viloyatida tug'ilgan. 2022-2023 yillar Ichki ishlar vazirligi akademiyasi magistratura tinglovchisi. Hozirda Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti huquqbuzarliklar profilaktikasi xizmati voyaga yetmaganlar bilan ishlashini tashkil etish bo'limi boshlig'i. Ishdagi muvaffaqiyatning asosiy sababi oiladagi xotirjamlik, farzandlar salomatligi va ota-ona qo'llab-quvvatlovidir. Voyaga yetmaganlar bilan ishni tashkil etish yo'nalishida faoliyat olib borayotgan Umid Nurakbayevning tizimda erishayotgan yutuqlari sababi ham shunda. Erta tongdan oila davrasidagi quvonch, ota-ona duosi va aka-ukalarning bir sohada faoliyat olib borishi, ishga ko'tarinki ruhda yo'l olishi kun davomidagi ish samaradorligini yanada oshishiga sabab bo'ladi. O'zimiz ham shu xizmatda bo'lganim uchun o'g'lim ham otasimizdan qolib shu sohada qiziqib Shahantovur tumanidan profilaktika inspektori bo'yicha lavozimdan ish boshlagan. O'g'limni shu sohani tanlagan uchun juda xursandman. Sababi shu xalqimizga, yurtboshimizga aytganlariga xizmat qilib, qo'yilgan vazifalarni a'lo darajada bajarib kelayotganim uchun men xursandman o'g'limdan. O'g'lim kichkinaligida dadasi ishdan kelganda kurashkasini ikkita o'g'lim talashib kiyishardi, rosa kulishardik-da. Boshiga kiyishib, men ham dadamga o'xshab militsioner bo'laman deb o'zlaricha ches berishardi bir-biriga. Xudoga ming qatla shukrki, dadasini izidan borib, hozir ikkalasi ham mana ichki ishlarda ishlayapti. Mana o'zini o'g'lini karatega bergan, sog'lom bo'lsin deb futbolga bergan, futbolga boradi. Qizi ham gimnastikaga boradi, karatega boradi qizi ham. Bo'sh vaqt yo'q. Sal erta ishdan kelib qolsa o'zi olib boradi karatega olib borib o'zi olib keladi o'g'lini futboldagi jarayonni kuzatadi ota sifatida umid mana shu kungacha nimaga erishgan bo'lsa albatta o'zini intilishi bilan o'zini harakati bilan o'zini bilimi bilan yetishdi bugungi kunda biz ota-onalar sifatida farzandlarimizni qo'llab-quvvatlaymiz o'sha vatanimiz xalqimiz yurtimiz uchun xizmat qilyaptilar mana shu ishda faoliyatida ekanki biz tinch yashayapmiz oilamizni, yurtimizni tinch deb tushuntirib olishga harakat qilaman bolalarga va bolalarim ham xursand bundan, faxrlanadilar adasidan, juda ham xursand bo'ladilar. Baxtliman shunaqa insonni turmush o'rtoq bo'lganimdan xursandman.
Hokimiyatga ish faoliyatingiz nimalardan iborat? Ushbu sohaviy yo'nalishingiz haqida ma'lumotlar bersiz. Asosiy ish faoliyatimiz respublika miqyosida voyaga yetmagan va yoshlar bolalarimizni huquq buzarligini oldini olish, ularni jinoyat ko'chasiga kirib ketishi oldini olish, qolaversa bo'sh vaqtlarni mazmunli o'tkazish, ular orasida targ'ibot tashviqot ishlarini olib borish, huquq buzarlik va jinoyatchilikka nisbatan murosasizlik hissini uyg'otish, ularning haq-huquqlarini himoya qilish, voyaga yetmagan va bolalarimizni o'rtasida jinoyatchilik va huquq buzarliklarni oldini olish borasida metodik qo'llanmalar ishlab chiqish, ular faoliyatini samarali tashkil etish bo'yicha chora-tadbirlarni belgilashdan iborat. Tizimda aynan mana shu yo'nalishni tanlaganligingizning asosiy sababi nimada? Asosiy sababi O'zbekistonimizni kelajagi yoshlarimizni, farzandlarimizni, voyaga yetmagan bolalarimizni qo'lida. Yoshligidan to'g'ri yo'lga boshlash, haq-huquqlarni himoya qilish, yaxshi sharoitlarni yaratib berish, bolalarni yaxshi ko'raman. Biz ichki ishlar xodimlari ham vatanimizni kelajagi uchun, ayniqsa shu yoshlar, voyaga yetmagan farzandlarimizni yaxshi tinch vatanda unib ulg'ayishi uchun mas'ul hisoblanamiz. Bu bizning asosiy vazifamiz. Bugun respublikamiz bo'yicha voyaga yetmaganlar bilan ishlash qanday kechmoqda? Markazlarga topshirish, chetdan olib kelib migrant bolalari va statistikasi qanaqa bo'lyapti bugun? Hozirgi kunda respublikamiz bo'yicha Ichki ishlar vazirligiga qarashli har bitta hududlarimizda bittadan jami 14 ta voyaga yetmaganlarga ijtimoiy huquqiy yordam ko'rsatish markazlarimiz mavjud. Mazkur markazlarimizga asosan nazoratsiz va qarovsiz qolgan voyaga yetmagan bolalar topshiriladi. Bu markazlarda to'liq ijtimoiy, huquqiy, ham moddiy, ma'naviy, ruhiy, psixologik yordamlar ko'rsatiladi. Joriy yilning shu kuniga qadar xorijdan 24 nafar voyaga yetmagan bolalar olib kelindi. Oilaviy mehribonlik uylariga topshirilib, Ichki ishlar vazirligi tomonidan muntazam ravishda hayoti, oilaviy turmush darajasi monitoring qilib o'rganib borilmoqda. Voyaga yetmaganlarga ijtimoiy huquqiy yordam ko'rsatish markazlarimizga jami 2000 dan ziyod nazoratsiz va qarovsiz qolgan voyaga yetmaganlar joylashtirilgan bo'lib, markazlarimizda kutubxonalar tashkil qilingan, to'rt mahal issiq ovqat bilan ta'minlash, bo'sh vaqtlarni mazmunli o'tkazish bo'yicha turli xil shaxmat, shashka, to'garaklari ishlar amalga oshirilgan. Zamonaviy axborot asrida o'z sohangiz, yo'nalishingiz bo'yicha qanday qulayliklar va sharoitlar yaratildi? Bugungi kunda ish samaradorligi, natijadorligi qanchalik oshdi? Elektron tizimlar joriy qilindi. Ish faoliyatining qog'ozbozlik bilan bog'liq bo'lgan shaklidan voz kechib, zamonaviy axborot texnologiyalariga o'tdik. Xizmat avtomashinalari bilan ta'minlandik. Barcha xodimlarimiz elektron planshetlar bilan ta'minlandi. Bu bizga bir qator qulayliklarni berdi. Mana masalan, ish unumdorligi. Ma'lum bir muddatda qiladigan ishimizni tez muddatda qilib, faoliyatimizni samaradorligini yaxshi natijalarga erishishga olib kelmoqda. Qulayliklar yaratilgan sharoitda katta bo'layotgan voyaga yetmagan farzandlarimiz davlatimizdan rozi bo'ladi-da. Biz ichki ishlar organlari sohasi vakillari voyaga yetmagan farzandlarimizni yetuk kadrlar bo'lib yetishda kunu-tun xizmatdamiz. Bizni vatan oldidagi asosiy burchimiz va maqsadimiz deb bilamiz. Umid Nurakbayevning bugungacha erishganlari o'zining harakati, matonati va salohiyati ortidan. Har bir ichki ishlar organi xodimlari bilan suhbatlashganimizda uning bolaligi, do'stlik, oila va vatani to'g'risida gap ketar ekan, ulardagi insoniylik, mehr-oqibat yuqori darajada ekanligini guvohi bo'lamiz. Va eshitgan borki, boshqa bir olamga ko'chadi. Har doim bo'sh vaqtim qoldi deguncha badiiy kitob o'qirdim. Hamma qatori sho'xliklar bo'lgan, uydagilarga yetib kelgan bu gaplar, masalan, kichkina kichkina sho'xliklar bo'lgan. Bolaligimda nohaqliklarga chidolmasdim. Bolalarni aldassa, befarq bo'lmaganman. Shu sabab bo'lsa kerak, o'zimni, kerak bo'lsa farzandlarimni, ko'cha-kuydagi bolalarimiz bilan gaplashganimda xuddi kattalardek muomala qilaman. Onam o'qituvchilar, otam shu uzoq yillar ichki ishlar organlarida muvaffaqiyatli xizmat qilib, nafaqaga chiqqanlar. Esimni tanibmanki, shu uyda ichki ishlar organlarining kiyimlarini, shu mundirlarini kiyib o'ynardim, ovoz qilardim. Oila men uchun muqaddas. Har doim inson oilani birinchi navbatga qo'yish kerak. Va o'z oilasini sevgan inson har doim vatanini ham sevadi. Hammamiz dasturxon atrofida yig'ilganimizda jiyanlarim mandan tortinishib turishadi. Sababi men ulardan har doim maktabda nimalar o'qiding, kundaligingni olib kel, necha baholar olasan, har doim so'rab turaman. Savol javob qilib turaman fanlar bo'yicha. Talabchanman. Har doim ishda bo'lganligim sababli bayram kunlari, dam olish kunlari uyda bo'la olmay qolaman. Men uyga borsam, oila davrasida har doim bayram bo'lib ketadi.
xizmat faoliyatim davomida 102 xizmat orqali xabarlar tushardi. Xabarlar ichida voyaga yetmagan farzandlar, voyaga yetmagan bolalarimizning o'limi bilan bog'liq holatlar tushadi. O'zim tomonimdan tegishli hujjatlarni rasmiylashtirganman. Shu xabarlar men uchun eng og'ir kun deb esimda qolgan. Bunday ko'chada nazoratsiz qaroz qolib ketishiga asosan ota-onalarimiz sababchi. Kerakli bilim va ko'nikmalarga ega bo'lmaydi ular. Irodasi mustahkam bo'lmagan ota-onalarimiz farzandlarini qarovsiz va nazoratsiz qoldirish holatlari ko'p uchraydi. Rossiya Federatsiyasida nazoratsiz va qarovsiz qolgan 21 nafar voyaga yetmagan bolalarni olib keldik tadbirni amalga oshirishda. Men ishchi guruh rahbari edim. 5 nafari 1 yoshgacha bo'lgan chaqaloqlar. Har bittamiz chaqaloq ko'tarib keldik o'sha odam. Men ko'tarib kelgan bolachamiz samolyotni tepaga ko'tarilganda bosimi bo'ladi. Chaqaloqimiz yig'ladi. 3,5 soatlik yo'l bo'lsa, uchgan bo'lsa samolyot Moskvadan Toshkent shahriga qadar elitib, o'ynab yig'latmasdan olib kelishga harakat qildim. Shunday bolachalarni qandoq ota-onasi tashlab ketadi yo qarovsiz qoldiradi. Beg'ubor qalb egaladi. Ularga parvarish kerak. Ularga mehr ko'rsatishimiz kerak. Vatanimiz meni o'qitdi, ulg'aydi, yetarli ko'nikmalarga ega bo'ldim. Hozirgi kunda men vatan oldidagi burchimizni xizmatim bilan fuqarolarimizni, bolalarimizni haq-huquqlarini himoya qilib, vatanimiz tinchligini saqlab uzishim kerak. Vatanimga, xalqimga sadoqat bilan xizmat qilaman. Shu darajaga yetib kelishimga o'z ko'magini ayamagan, har doim bizga to'g'ri yo'lni ko'rsatgan ustozim Gulnora opani tabriklab kelsak. Assalomu alaykum. O'tiringlar bolalar. Assalomu alaykum. Yaxshi ustozim. Yaxshi emasmi? Ustozim sizga mana tabriklayman. Shunchalik. Rahmat. O'zingizni ham tabriklayman shunday darajalarga yetishsa. Rahmat. Mehnatlaringizga yetishdik. Juda xursandman. Avvalambor bu sizning mehnatingiz. Shunchalik. Bolacha bo'lib kelganmiz maktabga, siz bilim va ko'nikmalar berib, shu darajada mana oliy siz bergan bilimlar bilan oliy o'quv yurtlarini bitirdim. Mana nufuzli idora, ichki ishlar organi xodimi degan shu kasbni egalladim. Hozirgi kunda mana vatanimizga xizmat qilib, el yurti tinchligini saqlab kelmoqdamiz. Bu hammasi sizning mehnatingiz Gulnora opa. Rahmat. Ichki ishlar organlari tizimida xizmat qilayotgan har bir xodim qahramon aslida. Biz esa bugungi qahramon ko'rsatuvimiz orqali Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti tasarrufidagi xodimlar faoliyatini keyingi ko'rsatuvlarimizda ham tanishtirib boramiz.